출하 하시는 건강이 진짜 어쩌다니 degina bilib turib senlar shu ishga qo'l urdilaring. Hali qonun oldida javob berasanlar. Bola o'g'irlash? Xuddi shunday. Axir bu bolalar o'zimni jiyalarim-ku. Nima? Akamni bolalari. Shunaqami? Bog'chaga borishim kerak. Maylimi? Mayli. Xo'p. Osmondan tushdingizmi? Hoy, nega qayasiz? Sizga aytyapman. Yetib keldik. Tushing. Balki tusharsiz. Ey! Tushing. Menmi? Ha, siz. Tushing. Uzr. Tushing. Uzr. Mayli. Qachon odam bo'lasan sen o'zi? A? Bo'jiyam. Bu kechda meni obro'yimni tushirib qo'yasan. Seni deb men endi o'zimdan kichkina odamni aka, tanimagan kishini do'st deyishga majbur bo'ldim. Xullasga bunday. Men bu ishlarni bosdi-bosdi qilgunimcha Xo'ja Kentga, lagerga borib vaqtincha ishlab turasan. Mana u yo'llanmani ol. Direktorga iltimos qilib tayinlab qo'yganman. Bor. Issatqa ijiyan ket. Eshikni yop qo'y. Xo'p. Alo, eshitaman. Ota-onalarning iltimoslarini inobatga olgan holda bolalarning yaxshi dam olishlari uchun ularni chalg'ituvchi sivilizatsiyadan ya'ni internet, telefon, Tetris, iPhone hamda turli xil kompyuter o'yinlaridan xalos etishimiz kerak. To'g'ri. Ularni hali quloqqa taqib eshitadigan mirizasini olib qo'yish kerak bo'ladi. Ha, to'g'ri. Miriz emas, ukam bilsangiz. MP3 deyishadi uni. Ha, o'shani. MP3sini ham olib qo'yish kerak, 3-3ni. Bizga ko'plab ota-onalar o'z farzandlarini ishonib topshirishadi. Shunday ekan ular ishonchini 100% oqlashimiz kerak. Buning uchun esa oromgohimizda tartib-intizom birinchi o'ringa qo'yiladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Xullas. Assalomu alaykum. Yo'llanma bilan kelgandim. Va alaykum assalom. Qani, ko'raylikchi. Xo'sh. Hammasi tushunarli. Juda soz.
Tanishinglar. Safimizga yangi xodim qo'shildi. Ahmadov. O'tiring Ahmadov. Rahmat. Xo'sh, dam oluvchilarni kutib olish uchun hamma narsa tayyormi? Xo'jalik mudiri. Yotoq uchun jihozlar shaymi? Hamma narsa shay. Hamma narsamiz bor. Juda soz. Ketishlar mumkin. Ruxsat. Normali ekan. Marhamat. Bu dunyoda to'g'ri aytasiz, lekin har kim o'z ishini ustasi bo'lish kerak. Ahmadov. Xo'p. Men tog'angizning iltimosini rad etolmay, sizni ishga oldim. Lekin unutmangki, bu yerda men boshliqman. Tartib buzganingizni eshitsam, shu ondayoq oromgohimizdan haydalasiz. Tushunarlimi? Ha. Sizni 3-chi guruhga yordamchi tarbiyachi etib tayinladim. Ahmadov! Bolalar tarbiyasi o'yinchoq emas. Tushunarli. Qattiq qo'l bo'lishingiz kerak. Qattiq qo'l? Men o'zim juda ham qattiq qo'lman. Voy. Bu qanaqa tartib buzarlik? Qattiq qo'llik deganda men buni nazarga ilmovdim. Kallani ishlatish kerak. Kallani. Kallani? Grafinni sindirish shart emas. Aqlni ishlatish kerak. Stop! Qayoqqa? U yoqqa? Xayolingga ham keltirma. U qiz meniki bo'ladi, tushunarlimi? Shunaqa. Sen esa uni meniki bo'lishini xayolingga keltirib yur. Uy, direktor. Qalaysizlar akaxonlar? Va alaykum assalom yigitcha. Nima bor akay? Meni Sotqinboy deyishadi. Meniki Mudrob. Sizlar bilan hamkorlik qilishga tayyorman. Barcha ishlardan xabardor qilib turishim mumkin. Voy voy.
Yo, bunaqasi ketmaydi. Yumshoq joyda yota olmayman. Biz yerga o'rganganmiz. Yaxshisi pastda yotaman. Yerdan chiqdikmi, yerga ketamiz, deyishadi. Yopray! Voy toba! Undirkin janoblari. Nimaga xomushlar? Yoqorinlar ochdimi? Qani endi shu yerda internetim bo'lgandami? Zo'r ish bo'lardi-da. Qo'ysin-chi. Internetingdan ko'ra bitta ochil dasturxon bo'lganda yaxshi bo'lardi. Qassobga yo'q, echki jon deganlari shuda. Sen. Siz. Hazrati oliylari, ko'nglingiz nimani tusaydi? Alay. Do'stlarim bo'lishini. Nima? Seni do'stlaring yo'qmi? Do'stlarim yo'q. Chunki men o'zim tengqur bolalar davrasida birinchi bor bo'lishim. Unda meni birinchi do'stim deya atashing mumkin. Men Aqlibekman. Men Javohirman. Seni yaxshi boqishadimi? Meni ochil dasturxonim bor desam ham bo'laveradi. Bo'lmasa meni ham do'st deyishing mumkin. Men Jamshidman, meni Jeki deyishadi. Meni ham do'stim deyishinglar mumkin. Qo'rqmanglar, uyaltirib qo'ymayman. Do'st bilan obod uying gar bo'lsa, u vayron. Do'st qadam bosmas ersa, vayronadir koshona ham. Do'stmizmi? Do'stmiz. Orzubek, nonimni senga beraman, men bilan yetib bor. Orzubek. Orzubek, men bilan do'st bo'l. Qoch. Orzubek, men bilan do'st bo'l. Bu nechinchi guruh? Uchinchi. Uchinchimi? Ha. Ha, yaxshi. Salom bolalar. Salom. Demak, tanishib qo'yaylik. Men sizlarni tarbiyachingiz Rahmatjon Ahmadov bo'laman. Bugundan boshlab menga ishonib biriktirilgan ekansizlar. Sizlarni tarbiyangiz bilan bir oy davomida shaxsan o'zim shug'ullanaman. Aha. Umid qilamanki, kattalar gapirayotganda kavshanilmaydi. Xo'p. Umid qilamanki, bunday sharafdan sizlar ham baxtiyor bu yerda o'tirish mumkin emas. Baxtiyor bo'lsangiz kerak albatta. Kelishdikmi? Bosh ustiga ustoz. Kelishdik. Bo'lmasa? Voy yigit, bu yerda tarbiyachi menman. Siz esa yordamchisiz, xolos. Qani bolalar, ketdik. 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 Yordamchi bo'lsam ham, baribir tarbiyachiman. Hurmatli bolajonlar, oromgohimizni birinchi mavsumini bugundan boshlab ochiq deb e'lon qilaman. O'ylaymanki, bu yerda siz yozgi ta'tilni maroqli o'tkazasiz. Albatta, tartib intizomga bo'ysungan holda. Qon uchun foydali. Mevalarning hammasi foydali. Yeah.
tutdim. Ovqatini yemasam. Rahmat. Yo, brat. Qornim to'q, paydini yaxshi ko'raman-da. Hayotimni ovqatsiz tasavvur qila olmayman. Biz ham ovqatni sensiz tasavvur qila olmaymiz. Odam ovqat yeydi, lekin ko'p ovqat odamni yeydi. Aytaymi, bugun nima bo'lganini? Ana u beshta bola do'stlashib olishdi. Juda g'alati tuyulyapti menga. Nazarimda bir nimani boshlashmoqchi. Voy. Zo'r boladan bu. Yashashov. Yana ana u birinchi guruhdagi bola telefon olib kelibdi. Yana qani. O'xshadi, zo'r o'xshadi. Bu nima qilganlar? Kap-katta odamlar. Kim aytadi sizlarni tarbiyachi deb? Uyalmaysizlarmi? Uzr. Ey masxarabozlar. Zohidovna. Bolalarga bu qanaqa o'rnak? Shu yigitni ko'ra olmayapman-da. E'tibor beraverma. Qana qilib? Agarda men bordi-yu hozir sen o'rningda bo'lsam, musiqani ovozi o'chardi. Qana qilib o'chasa bo'ladi? Buni yo'li oson, sekin sezdirmasdan simni uzib tashlash kerak. Toqatim yo'q bolalarning quvonchini ko'rishga. Men bu yerga bolalar uchun kelganim yo'q. Axir men ularni juda ham yomon ko'raman. Oq choynakka ko'k qoq. Ok choynakka ok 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 Bizga nima qildi? Doktor, bilmasam, qani hozir ko'ramiz-da. Oy, bu doktor hech to'k urmaganmi deyman? Uni chi? Xudo urgan shekilli. Muzrab. Yangi hiyla o'ylab qo'ydim. Qanaqangi hiyla? Bu yerda gapirma. Ana unga ishonch yo'q qildim-ey. Doktor, doktorga ishonch yo'qdir. Yur ketamiz bu yerdan. Ot, mana ushla. Tabiiy ot, mana ushla. Mana bunji motrilar. Ey. Qizlar, bolalarni bir qo'rqitmaymizmi? Voy, zo'r bo'lardi.
sizlarga dahshatli bir voqeani aytib beraman. Ish qilib ko'rpangizni xol qilib qo'ymaysizlarmi? Aytaver. Unda yaxshi. Eski qabriston yaqinida bir katta uy bo'lgan ekan. Unda sohib jamol qiz yashardi. Shunday kunlarning birida qabristonda o'tirsa, bir qo'l qabr ichidan chiqib, oyog'ini paypaslay boshladi. Keyin qizim yoniga kelib, "Seni sog'indim" deb tilga kirgan ekan. Qiz "Xo'p bo'ladi" debdi-yu, qabrni ochib sekingina shipshibdi. "Men keldim, oyi. Qo'rqib ketdinglar, a?" O'ylab topdim. Direktor unga qarshi chiqib qo'yamiz. Ha, musrob bolalarga do'stlik haqida afsona to'qiymiz. Oq choynakka ko'k oppoq, ko'k choynakka. Voy jon! Voy jon! Voy jon! Qochamiz. Dur, bola qolgan yerda. Qoch! Why? İltimaslar urmayın. Ahmet. Kechasini nima qilyapsiz? Ajina sharpalar yuribdi. Qanaqa ajina? Qanaqa sharpalar? Bizda unda ishtat yo'q. Qani, tezda guruhingizga borib, damiz oling. Aha. Tartib. Bugundan boshlab badan tarbiya bilan shug'ullanamiz. Hamma ertalab 7:00 da shu yerda bo'lishlari shart. Kimda kim, agar badan tarbiyaga kech qolsa, yo bo'lmasa, shug'ullanishdan bosh tortsa, u qattiq jazolanadi. Tushunarlimi? Tushunarli! Men hazırlashmayapman. Hazırlashganlarni yoqtirmayman. Men... Mumtoz Zohirov aytganlaridek, hamma narsa tartib intizom bilan bo'lish kerak. Tushunarlimi? Fu. Yo'qol. Qani hamma meni ortimdan takrorlasin. 1 2 3 4. Sobati. Inariati. Adam ko'rmagansan, ko'zingga qalam tiqolaman. Olinga qara. Endi yon tomonga. Ay, yaxshi. Oh!
uchun bunaqa narsa? Ha, Muzrob shu yerdami deyim ki? Men seni izlab yurmayman talabdan beri. Doktor, iltimos, bizni hol qoldiring. Men kasal ko'rishim kerak. Indamasdan aytganimdan chayib bo'zib qo'rqmayman. Yo'la, yo'la. Menga qara. Doktor, doktor, kayfiyati yo'qdir. Menga qara. Ha, yangi hiyla o'ylab topdim. Mana qarangan hiyla. Bu hiylamiz aniq ish beradi. Qo'rqish beradi. Masalan, oromgohdagi eng katta noxushlik nima? Nima? Onalarni oromgohni ruxsatsiz tark etishi. Buning uchun ishdan haydalish mumkin. Xo'sh. Anavi Rahmatni ishdan haydattirish uchun go'zallik guruhidagi 5 ta do'stlashgan bolani miyasini chalg'itamiz. Rahmatdan ham, direktordan ham birato'la qutulamiz. Yaxshi. Bu juda yaxshi. Ya'ni, Salom. Oq choynakka oq qopqoq, ko'k choynakka ko'k qopqoq. Oq choynakka oq qopqoq, ko'k choynakka ko'k qopqoq. Jazo olgan kelyaptimi? Haydat varaman sen yaramas zumrashani. Tushunarlimi? Aytganimni qilib jim o'tirlaring. Axir bu Muzrob akani o'zi-ku jismoniy tarbiya o'qituvchisi. Qanaqasi kim Muzrob aka bo'lsin? Bu g'irt qo'g'irchoqning o'zi-ku. Ayyaramma zumrashana. Shu yerdamidilaring? Masah qilishni ko'rsatib qo'ymasanlarga. Ja senlarga indamasam, haddlaringdan oshib ketyapsanlar. Ha? Osh. Senlar nega kulyapsanlar? Ha? Eshitdim. O'zlaringcha do'st tutinibsanlar, ammo bu do'stliklaring xom xayoldan boshqa narsa emas. Chin do'st bo'lishni o'zini qonun qoidalari bor. Kimda kim do'stlashmoqchi bo'lsa, ana u qoyani ko'ryapsanlarmi? Uni do'stlik qoyasi deb atashadi. O'sha do'stlik qoyasiga chiqib, bir-biriga sodiq do'st bo'lishlikka ahd qiladi. Ana shunda ularning do'stligi haqiqiy chin hisoblanadi. Tushundilaringmi? Senlarni esa u yerga hech kim yubormaydi. Qolaversa, qolaversa u yerda katta ilon bor. U senlarni yutvoradi. Senlarni ham yutadi. Ha, bitta ikkitangni yeb, ilonni jig'ildoni qaynab afsuslanar. Lekin tunda kim senlarga u yerga borishga ruxsat beradi? Kim? Kim? Hech kim. Shuning uchun senlar hech qachon do'st bo'la olmaysanlar. Undan keyin u qoyaga mard, jasur, qo'rqmas yigitlar chiqishadi. Senlar esa qo'rqoq, latta chaynar, quyon yurak. Gapirgandan nima foyda? Do'stmish bular yana. Hazbar. Ha, keldingmi? Juda yaxshi. Eshitdim. Yaxshi ma'ruza qildingmi? Yo'q. Bizni bu hiylamiz albatta ish beradi. Bolalar do'stlik afsonasiga ishonishadi. Albatta bola yaxshi. Hali ularni shunday tavbasiga tayantiraylikki, pushaymon yeb qolishsin, ha? Oq choynakka ko'k qopqoq, ko'k choynakka oq qopqoq, oq choynakka ko'k qopqoq, ko'k choynakka oq qopqoq. Shoshma! Aqlbek, nimani o'ylayapsan? Do'stlik qoyasini. Do'stligimiz haqiqiy bo'lishini xohlarmiding? Ha, xohlardim. Men ham xohlardim. Men ham, sen Chodil. Bobom menga doim ko'pchilik tarafida bo'lgan bo'lgan.
qoyaga chiqamizmi bolalar? Bo'ladi. Chiqamiz. Faqat bu vaqtda hech kimga bildirmay chiqamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. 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 Bu yoqqa chiqish mumkin emas. Direktor bilib qolsa o'ldiradi. Xohlamasang mayli, qo'yaver, o'zimiz chiqaveramiz. Bilasmi, menga tunda daraxtlarning shovullashi, chigirtkalarning chir-chir deb chirillashi. Ayniqsa oydin tunda yulduzlarni tomosha qilish juda ham yoqadi. Sizgacha? Menga ham juda yoqadi. Tugashdi o'zgacha. Keling, unda bugun tunda hamma bolalar uyquga ketganda ikkalamiz shu yerda ko'rishamiz. Voy, shu yerdami? Yo'q, sal narida, hov gullar yonida. O, tushlik vaqti ham bo'lib qopti-yu. Ha, bo'ldi. Keling. Bolalar, ovqatlanishga. Yuringlar. Sotqinboy? Qani beri kecha? Kech bo'lganda nima qilib yuribsan? Ha? Ular toqqa ketishdi. Kim? Bolalar. Jamshid, Javohir, Odil, Aql va To'lqin. Shuncha bormaydi desam ham xulosa olishmadi. Baribir ketishdi. Menga qara, Sotqinboy. Ha? Bu haqda hech kimga cho'q aytmagin. Aha. Eshitding-a? Sen shu yerda qol. Ularni o'zim qidirib topaman. Bu yerga go'zal opang kelish kerak edi. Xo'p, kelishlarida unga rahmat akam, hozir kelarkanlar deb ayt. Xo'pmi? Faqat. Bo'lgan ishni hech kimga aytish yo'q. Xo'pmi? Agar bilib qolsa, beshala do'stingni ham bu oromgohdan haydab yuborishadi. Kelishdik-a? Ha. Bo'pti, men hozir kelaman. Nahotki, nahotki. Hech kimga aytmayman, o'la egar. Ota, ota. Bolalar, do'stlik qoyasiga ketishdi. Ularni topmasak bo'lmaydi. Qoyaga? Ha, qoyaga. Obbona odamlar, obbona odamlar. Bilib qolsa, ularni oromgohdan haydab yuborishadi. Aksiga olib, mana u olcha daraxtini qo'riqlab o'tirishim kerak, bolam. Tunda biror odam uni mevasini yeb qo'ysa, yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Shu payt irim-sirim qilishga vaqt yo'q. Bolalarning hayoti xavf ostida. Bo'ling. Ha, mayli. Xo'p, ota. Ota. Bo'pti. Mana, mana ketyapman. Yo'q, yo'q. Bo'ling, keyin bog'laysiz, bel bog'laysiz. Qo'shi ko'rinadi. Men borman-ku. Aldadim. Ha, yaxshi. Ye? Aka xolla. Xo'sh, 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 Sotqinboy. Nima gaplar? Hozirgina guruhimizdagi bolalar. Toqqa qarab ketishdi. Toqqa chiqib ketishdimi? Ha. Qo'rqmanglar. Bu ikki bo'lmaydi kemiruvchilar bilan oziqlanadi. Agar qo'rqsanglar, biringiz oldimga, biringiz o'ng tomonimga, biringiz chap tomonimga, biringiz orqamga. Shunaqa qilib ketaveramiz, xo'pmi? Xo'p. Esi yo'q. Baqirma, baqirma. Yaxshi uni bu yerga boshlab kelish kerak. O'z ko'zi bilan ko'rsin. Oh, so I need to get cool, cool, cool. Oh, so I need to get cool, cool. Yes, yes. What was that?
Shayton. Bu bog' milonlar sirasiga kiradi. Uzunligi 15 metrgacha yetadi. Qo'y, mol, echkilar bilan oziqlanadi. Qorni och qolsa, odamlarni yeyishdan ham tap tortmaydi. Yaqin o'tiringlar bolla. O'shanda o'ziga sig'masligimiz mumkin. Agar uning ishtahasi xuddi menikiday bo'lsa, bunga ham qarab o'tirmaydi-yu. Nima, sen meni qo'rqitmoqchimisan? Nega qo'rqiting? Ko'rinishingizdan ziyoli ilonga o'xshaysiz. Xotiramen til topishib ketamiz. Yaxshi gap ilonni inidan chiqaradi. Demak, yomon gap ilonni iniga kirishim mumkin. Ko'p katta bo'lib turib, uyalmaysanmi kishilarni qo'rqitishga? Nima, tengingni topa olmadingmi? Gazanda. Bore, jinna, xulosib qaytdi. Ana o'lib ketdi. Buni shu yerda bo'lsa kerak. Meni ish berdi shekilli. Kim yo'q? Ishonmayapsizmi? Hech kim yo'q. Bularning hammasi bizni chalg'itishdi. Qara. Mana. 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 Ana. Mana. Ko'rdingizmi? Bas qila. Bu nima qiliq? Shunaqa ham bo'ladimi? Kap ketdi odamlar. Yo'q, biz haliga Mumtoz. Oldimga chiqinglar. Xo'p, Mumtoz aynan. Mumtoz aynan. Sizlar eshitishdan qo'rqmaysizmi? Haligi Mina aldash uchun yarim kechasi uyg'otishga qanday jur'at etdinglar? Mazah qilishga qanday haddingiz sig'di? Sizlarga qaysidan e'lon qilaman? Nega bunaqa ish qildinglar? Biz do'st tutingandik. Shu do'stligimizni mustahkamlash uchun o'sha qoyaga chiqishimiz kerak ekan. Kim aytdi bu gapni sizlarga? Mirhosil aka bilan Muzrob aka qoyaga chiqib, to ahdlashmagunlarcha do'stligingiz chinakam hisoblanmaydi deyishdi. Chinarli. Demak, ular o'z xilalariga o'zlari ilinishdi-da. Biz aldaganimiz yo'q. Mana qaro qurashmayapti. Muntaza. Sizga yolg'on. Muntaza. Muntaza. Yolg'on gapirmadik. Ana qarang. Ustoz, bizni kechiring. Kimnidir agar jazolash kerak bo'lsa, mana men tayyorman. Bolalarni qoyaga men boshladim. Yo'q, meni jazolang. Bu fikr mendan chiqdi. Men o'z xohishim bilan chiqdimmi? Somsani ham o'zim yedimmi? Pulini ham o'zim to'layman. Meni jazolang. Ustoz, meni jazolang. Yo'q, meni. Tushunarli bolalar. Meni ham do'st deb qabul qilasizlarmi? Bolalar, do'stlikda bir shart bor. Hech kim bundan keyin so'roqsiz ish qilmaydi. Kelishdikmi? Kelishdik. Qani endi yotib dam olinglar. Bo'lgan voqeani biroq bilmasin, xo'pmi? Agar bizga ishonmasangiz, o'z ko'zingiz bilan ko'ring. Ular uxlashmayapti, qarang. Qarang, qarang, bir vaqtda qarang. Sizlarni miyangizni tomografiya qildirish kerak. Ahmoqlar. Mana sen. Doktor, doktor, doktor. Uzr go'zal, kecha uchrasha olmaganimizga xijolatdaman. Yaxshi ish bo'lmadi. Xijolatdaman deng. Qaysi yuz bilan kelib mendan uzr so'rayapsiz? Ha, endi. Men sizga ishonib o'tiribman. Siz ustimdan kuldingiz. Dilimni qattiq og'ritdingiz. Tushunmadim. Go'zal. Bo'ldi, qiling. Men sizni ko'rishni ham, eshitishni ham xohlamayman. Hoy!
Nima qilyapsanlar Zumrashalar? Hammasini unuting. Ismimni ham tilganlar. Siz men uchun yo'qsiz. Go'zal. Qizlar, bas qilinglar. Bu qanaqasi? Hozir ta'zirlaring bilan shoshmay turlaring. Hamma yig'ilsin. Kel. Oshi. Nima qilyapsan? Uniga qo'qay tursan, ushlamaysan qo'ttimi? Bu turishdan boshqa narsani bilmaydi-yu. Rahmat, madam. Rahmat. Biram ajib odamsiz. Oppa meni, oppa meni. Ajoyib insonman da. Ha? Koptoni deb boring. Nima? Ha? Koptoni deb koptoni. Hozir. Kelinga. O'tiraveradim xonada nima qir? Ha, nima bo'ldi? Voy. Ey, zo'r ekan-a? Birinchi marta ko'rishim bunaqasi. Lekin meni birinchi bo'lishim emas. Doktor, tajriba yo'q. Nega baqiras? Bitdi-ku. Ey, ahvol kalla. Bir fasil aka. Bu nima qiliq? Men bilan yuring. Miyangizni rengin qilish kerak. Mumtoz Zohidov. Voy! Nima ekan? Qaydam? Bunaqasini ham birinchi marta ko'rishim. Mumtoz Zohidovna, siz ham shu yerdami deysiz? Ha? Haligi Sotqinboyni qarang, uni darhol doktor tekshirishlari kerak. Unga nima qildi Ahmadov? Tunda adab olchasini yeb qo'ygan shekilli og'zidan tinmay danaga chiqyapti. Qarang. Qani buni ham ko'rib qo'yingchi. Qani? Bunaqasini ham birinchi ko'rishim. Bu nima deganingiz? O'zi biror kasal ko'rganmisiz? Sabzi yeng. Ko'zingiz yaxshi ko'radi. Ertaga hindular kuni. Hamma soppa sog' bo'lsin. Tushunarlimi? Tushunarli. Chala savod. Birinchi ko'rishimdan boshqa gap bilmaydi. Qarang, doktor. Haligi bog'bon ota aytdilarki, agar Sotqinboy chin dildan boshqa chaqimchilik qilmayman deb aytsa, shunda adab olchasini danaklarini tuflashdan to'xtar ekan. To'ppa-to'g'ri aytibdilar. Tibbiyot ma'qullaydi. Xo'sh, Sotqinboy, va'da berasanmi, boshqa chaqimchilik qilmayman deb? Tavba, hayronman. Shu gapga ishonganingizga. Ay, juda og'ir kun bo'ldi. Bo'ldi.
Sardorimiz o'qilon juda ham xomush ko'rinadi. Ha, ovqatlanishda ham mazza yo'q. Uni xayolini oqtalli oxu ko'z o'g'irlagan. Halovatini qaytarishimiz lozim. U axir bizning do'stimiz-ku. Sardorimiz o'qilonni oqtanli oqi ko'z bilan yolg'iz qolishga yordam berishimiz kerak. Hayya! Hayya! Osha yana ketdik. Hindular sardori o'q ilondan qasos olishni xohlaysanmi? Xohlayman. Juda yaxshi. Unda bizga seni yordaming kerak bo'ladi. Unga tushuntirib qo'y. Xo'sh. Roziman. Bora beringlar, men hozir. Shabalardan olib kelinglar. Qizil tanlidan qanday tutun chiqishini bir ko'rib qo'yaylik. Hozirda barakallar. Tanidayi. Siz yolg'onchisiz. Siz madabossiz. Siz oldingizda aldar ko'sa ham o'zini rost qo'yman deb o'ylaydi. Bilib oling. Qilon. Nega oqtali oxu ko'z bilan uchrash olmaganini hozircha ayta olmaydi. Unda Qilon bu hayot bilan vidolashadi. Qilon oqtali oxu ko'zsiz yasha olmaydi. Alvido. Sardor o'qilon. Oxu ko'z uchun bu dunyoda sardor o'qilonsiz hayot yo'q. Oqtanli oxu ko'z uni kechira oladimi? Kechiradi. U avvalgidan da qattiqroq sevishga va'da beradi, ishoning.
menga qara Muzroq, o'yin jiddiy tusaganga o'xshaydi. Bu zumrashalar biror korxol qilib qo'ymasa ko'rgaydi. Hao! Apachilar, sardoringizga quloq tuting. Bugundan boshlab qizil tanlilar bilan oq tanlilar tinchlik, do'stlik sulhini tuzdi. Yashasin tinchlik! Yashasin do'stlik! Yo'q, unday bo'lishim mumkin emas! Tushundingmi? Ha, xullas, shartlarimizni shartta-shartta gapirib bor. Salom, salom, sultan yigit. Musobaqadan xabaringiz bordir-a? Ha, xabarim bor. Nima edi? Tabriklamoqchi edim, oldindan mag'lub bo'lganingiz bilan. Podadan oldin chang chiqarmang, Musrob aka. Ko'ramiz hali. Lekin musobaqada yutkizgan oromgohini tark etadi. Eng muhimi go'zalni tinch qo'yadi. Va alaykum assalom. Nima? Nima dediz? Nima, qo'rqyapsanmi? Bolalar qarayapti. Va alaykum assalom. Yoshingiz kattada. Yo'qsa shartim og'irlik qildimi deyman-a? Ko'ramiz. Kim kimni yutar ekan. To'xtanglar, ha? Ustoz-ku? Nega yolg'izlar? Qani yuringlar-chi? Negadir xomushga o'xshayaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Keringlar bolalar, o'tiringlar. Tomosha yoqdimi? Ha. Ha, ustoz, xomush ko'rinasiz. Oromgohimizda musobaqa tashkil qilinibdi. Shu musobaqada qatnashishimiz kerak. Chunki bunga yigitlik g'ururi o'rtaga qo'yildi. Shunga menga yordam bera olasizlarmi? Ha, yordam beramiz. Albatta. Hada, biz turibmiz-ku. Axir biz kimmiz? Biz do'stlarmiz. Rahmat sizga, do'stlarim. Unda musobaqaning shartlarini bilib tanishib chiqamiz. Xo'p bo'ladi, bo'ladi. Yaxshi, agar g'olib chiqsak, sizlarni do'stlik qoyasiga olib chiqaman deb. Yes! Ure! Yuringlar bolalar. Tatlab ketyapti-yu. Ovqat ber, ovqat ber. Voydot! Boshqa chidolmayman. Hozir ochimdan o'lib qolaman. Ovqat ber, ovqat ber. Ovqat. Voydot! Ko'zimga ovqat bo'lib ko'rinib ketyapsan-ku. Bunaqada seni yeb qo'yaman. Hech bo'lmasa. Non be! Ulub qolaman. Ovqat. Ma, to'xta. Sikma.
kimga savol? 5 kara 5 nechchi? 25. Toppa-to'g'ri, toppa-to'g'ri, qarsanglar. Oy barakalla, juda aqlli bola ekansan. Senga ham savol beraman. 565 ga 430 ni ko'paytirsa nechchi bo'ladi, a? 242950. Yaxshi. Senga savol. Jo'g'rafiyadan savol. O'zbekiston Respublikasining poytaxti qayer? Toshkent. Yashavon. Ha, nega ingrayapsan? Odam ko'rmaganmisan? O'rni keldi. Juda to'g'ri topding. Siz qirmazidan qilib qo'yakansiz-a? O'zbekistonimizning umumiy yer maydoni nechchi kvadrat kilometr? 247.7 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Boshlaylar. Qalaysizlar? Yaxshi bo'lyaptimi? Nima bo'ldi? Do'stlarim, kechiringlar meni. Bilaman, sizlarga ko'p vaqt berdim, lekin endi boshqa chaqamchilik qilmayman. Xatolarimni tuzatishga va'da beraman. Meni kechiringlar. Sotqin. Agar siz ruxsat bersangiz, bolalarni birdan bir orzulari do'stlik qoyasiga chiqish edi. Mayli.
Faqat g'olib bo'lganlarni. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Mayli, bora qol. Rahmat. Bo'ldi. Shoshilmasdan. Ortimdan izimiz yuraveray. Ehtiyot bo'ling. Qo'yib ketmanglar tag'in. Bolalar, bilib qo'yinglar. Qancha balandlikka ko'tarilgan sarimiz, shuncha havo bosimi kuchayib boraveradi. Shuning uchun biroz nafasni rostlab, dam olib yuring. Qiynalmaymiz. Jawohir, to'xta. To'xta. To'xan. Yordam bering. Anchadan beri shu kunni kutib yurgandim. Oxiri maqsadimga yetdim. Senlarni shtoqqa chiqdimmi? Endi bitta-bitta gumdon qilaman. Avval sendan boshlayman bo'lsa. Qayer, albatta ovqat. Qani, buyoqqa chiq. Do'stlarim, meni qoldirib chiqib ketaveringlar. Sizlarni shu yerda kutib o'tiraman. Faqat qoyaga chiqa olmasam ham meni do'st deb hisoblashingizni xohlardim. Do'stim, men sen bilan qolaman. Menga shu do'stlik ham yetaveradi. Men sen bilan qolaman, do'stim. Menam doim sizlar bilan. Do'stlik qoyasida do'stlarimsiz menga nima bor? Bobom doim ko'pchilik tarafida bo'lgan deganlar. Endi ortga qaytsak ham bo'laveradi. Ye, bo'l. Do'stlik qoyasi, bobo. Sizlar uchun do'stlik qoyasi mana shu yer bo'ladi. Sizlar bolalarim. Mana shu yerda o'z do'stligingizni isbotladinglar. Do'stlik sinovidan o'tdinglar. Biz bu do'stlikni umrbod saqlashga va'da beramiz. Barakalla bolalar. Yashaydi. Qani? Olonni ko'taring. Qani, kelib qol. Qani? Yo'q, o'zim yuraman. Malika xon, bugun malika bo'ladi. Ana, qalay qizlar? O'xshadimi? Men butun umr malika bo'lishni orzu qilgandim. Rahmat, go'zal opa. Menga qara. Ha, shu go'zalga erishish shartmi? Shart. Unday bo'lsa, hoş. Uni o'g'irlab ketishing kerak. Senchi? Men esa ularni mensiz unaqa bayram qilishlariga yo'l qo'ymayman. Toj. Malikamizni toji. Malikaga toj nimaga kerak? Uni malikaligini bildirib turish uchun. Go'zal opa, yaltiroq toshlari buncha ko'p. Bundagi toshlarni soni oromgohimizda dam olayotgan bolalarning soni bilan teng. Unda do'stligimiz, birdamligimiz aks ettirilgan. Qalay, yaxshi. Ochiq o'ynash kerak. Oq-qop-qoq, ko'k choynacha, oq-qop-qoq, yap-tek. Kimi, kelinchakka o'xshab qolding. Zeboga ham yarashsa kerak-a? Bayram uchun kiyib ko'raman, hop. Tinchlikmi? Aha, hop. Bolalar! Ha! Bolalar, qaranglar, sotib qo'ysang, chi nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlikmi? Bosir aka bilan Muzrob aka, Go'zal opamni toshni o'g'irlab ketishdi. Qayoqqa ketishdi? Yürü! Gittik! Gittik, yür! Yür! Tezler! Ha! Yürüyler! Ben şaşmayınlar! Malike be, şimdi siz tacısız Malike bulan mıydınız be? Ote, ayakta! Şunu hap çıkıp taşlay! Baba, hele, fakat tezler kaydı, hap!
Tezroq qocha qoling. Hozir. Tezroq. Qoling. Bo'la qoling. Turing. Voy voy. Mamma yo la sonda. Bo'lalar. Choshmasak bo'lmaydi. Ket, yuring. Tezroq ketdik. Yugurdik. Tezroq, tezroq. Jump. Ay. O'g'ishing chiqarma. Bizni quvib kelayotgan bo'lishlari mumkin. Ularni biror yo'l bilan chiqarish kerak. Sizlar bu yoqqa, bu yoqqa. Ketdi. To'xtang. Qiz bilan bir kishi bu yoqqa ketgan. Yana bir kishi bu yoqqa ketgan. Mi yoki karonni o'darimdan beraymi, a? Toshdan hech ham umid qilma. Men siz bayram qilishlaringga yo'l qo'ymayman. Qano? Kamni qildi-da? Karonni o'daring shumi? Jazo topqusidir. Tupatur, spotlangan. Ha. Bolalar! Tor! Alo, Rahmat aka. Rahmat aka, qo'limni tushsin hali. Qonini ichaman. Yurragini to'xtatib qo'yaman. Shekilli. Ha? Ha, qo'rqyapsanmi? Kel, kel. Yo, to'xta. Shoshma. Shoshma. Hop, hop, shoshma. Ana. O'lgis kelgansiz, chiqqan. Shoshma. O'lishga ham shunchalik shoshiladimi odam? Ada, shoshma! Ada, shoshma! Ada! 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 Oba dizi yapma! Ada! Ada! Tekrar, tekrar. Jigarini zo'raman. Endi bolajonlar, sahnaga Oromgohimiz malikasini taklif etamiz. Toshsa keyin dengiz to'ladida
ko'kka boqqan ko'zlar yulduz ko'radida daryo toshsa keyin dengiz to'ladida ko'kka boqqan ko'zlar yulduz ko'radida bek balasi bar bir bek bo'ladida bek balasi bar bir bek bo'ladida orislari ikki daryo orasini qaddin ko'ring O'zbekiston bolasini orislari ikki daryo orasini qaddin ko'ring O'zbekiston bolasini Narsaning sarasini qadrin ko'ring O'zbekiston bolasini bilinadi har narsaning sarasini qadrin ko'ring O'zbekiston bolasini Yıllar senga hadiya bo'lsin yil seniki yıllar senga hadiya bo'lsin yil seniki Topib berdi har orzuning chorasini baxtim ko'ring O'zbekiston bolasini Topib berdi har orzuning chorasini O'zbekiston bolasini Borislari ikki daryo orasini Qaddin ko'ring O'zbekiston bolasini Bilinadi har narsaning sarasini Qadrin ko'ring O'zbekiston bolasini Topib berdi har orzuning chorasini O'zbekiston bolasini